Barchaga assalomu alaykum. Video darslarimizda davom etamiz. Avval qilgan ilmiy ishlarim bilan yaqindan tanishtirish maqsadida ushbu videoni tayyorlayapman. Demak, reaktiv kislorod va azot zarralarini fosfolipid oksidlangan va oksidlanmagan fosfolipid membranalaridan o'tishi. Ushbu ishimni xalqaro plazma meditsinasi konferensiyasida doklad qilib o'tganman va keyinchalik ilmiy natijalarimizni Journal of Physics, the Applied Physics jurnalida chop etganmiz. Ushbu jurnalning impact faktori 2.8 ga teng. Ushbu ishimizda hamkasbim Maqsudbek Yusupov, ilmiy hamkorimiz Rodrigo Kardeyro, Braziliya San Paulo universitetidan va ilmiy rahbarim ishtirok etgan. Demak, avvalo plazma nima degan savolga javob bersak, buni fiziklar juda ham yaxshi biladi. Plazma bu moddani 4-chi holati, ya'ni modda 3-ta agregat holatda bo'ladi. Mana qattiq, suyuq va gaz sinov holatda, agar unga ko'proq energiya berilsa, gaz sinov holatdagi modda ionlashib plazma holatiga o'tadi. Demak, biz bilgan quyosh bu plazmaga misol bo'la oladi, yo bo'lmasa qutb yog'dusi, o'zimiz ko'zimiz bilan ko'radigan o'sha qutbga yaqin joylarda kuzatiladi, yo bo'lmasa metallarni payvand qilishda ham o'sha plazma vujudga keladi, yo bo'lmasa mana ionlashtirish orqali yorug'lanadigan lampalarda ham plazma hosil bo'ladi. Endi plazmani, ya'ni issiq bo'lmagan non-thermal plazmani ikki elektrodlar orasiga elektr maydon qo'llasa, o'sha ularni orasidagi gaz ionlashadi va sovuq bo'lmagan plazma hosil bo'ladi. Buni terilarni mana treat qilishda, ya'ni qo'llash mumkin. Umuman bakteriyalarni o'ldirishda va hozirda rak hujayralarini davolashda ham qo'llanilib turibdi. Ya'ni bu sovuq plazma asboblari quyidagi komponentlarni hosil qiladi. Mana ultrafiolet radiation, yorug'lik, mana ko'rinadigan yorug'lik, elektromagnetik maydon hosil qiladi. Issiqlik bor, lekin bu buni plazmani issiqligi 45, maksimum 45-50 gradusga boradi. Umuman insonda qo'llash mumkin. Va ionlar, elektronlar hosil qiladi va undan tashqari eng muhim bo'lgan bu reaktiv zarralarni hosil qiladi. Demak, o'sha hosil qilingan reaktiv zarralar umuman hujayra bilan ta'sirlashganda o'sha hujayrani membranasi orqali qanday kirib o'tadi? Ko'rib turibsiz, plazma bilan davolanyapti. Misol uchun hujayra juda ham murakkab komponentlardan tashkil topgan. Endi birinchi plazma ta'sirlashadigan bu hujayrani membranasi hisoblanadi. Hujayra membranasi, mana ko'rib turganingizdek, fosfolipidlardan tashkil topgan. Fosfolipidlardan tashqari turli xil oqsillar ham mavjud. Buni umuman modellashtirish juda murakkab, juda katta sistema. O'shaning uchun biz sodda qilib o'zimizni ishimizda
faqatgina fosfolipidlardan foydalanganmiz. Ya'ni o'sha bu membranadan o'sha plazma hosil qilgan reaktiv zarralar qanday o'tishi. Ularni bilish muhim, chunki plazma meditsinasida asosan o'sha reaktiv zarralar, ya'ni ular selni komponentalari bilan ta'sirlashib, ularni oksidlaydi va hujayradagi turli xil o'zgarishlarga, yo bo'lmasa hujayrani o'lishiga, hujayrada turli xil signallarni o'tishini buzilishiga olib keladi. Demak, ko'rib turganingizdek, bu reaktiv radikal zarralar, misol uchun hidroksil radikali, hidroperoksil, yo bo'lmasa hidrogen peroksid, vodorod peroksidi deyiladi, ozon, nitrik oksid, nitrogen dioksid, turli xil reaktiv bo'lmagan zarralarni o'sha plazma sourcelari generate qiladi. Biz hozirda mana shu zarralarni, mana shu qizil bilan belgilab ramkani ichiga olingan zarralarni, reaktiv va reaktiv bo'lmagan zarralarni membranadan, ya'ni hujayra membranasidan qanday o'tishini modellashtirib tekshirib ko'rganmiz. Modelimiz quyidagicha. Bu modellashtirishda ham Gromax pakejidan foydalanganmiz va United Atom Force Field qo'llangan. Membranani oksidlanmagan native holatda va 50% oksidlangan DOPC fosfolipid membranasini olganmiz. Membrana yuqori va pastki qismda 64 tadan lipidlar bor. Quyidagicha mana DOPC, mana yuqori qavat va pastki qavatda 64 tadan umumiy 128 ta lipidlar bor. Yuqori va pastki qismdan 8000 suv molekulasi bu lipidlarni o'rab turadi. 310 kelvinda va 1 atmosfera bosimida modellashtirish qilganmiz. Oksidlanmagan sistema uchun 128 ta quyidagi DOPC lipidi qo'llanilgan va 50% oksidlangan membranani hosil qilish uchun esa quyidagi oxidation product deymiz. Boyagi plazmani reaktiv zarralari kelib membrana bilan ta'sirlashadi va unsaturated tail deydi. Mana shu yerda reaksiya bo'lib uni ya'ni o'zbekchasiga dum deyishimiz mumkin. O'sha bitta dumida reaksiya hosil bo'lib, uni ikkiga bo'lib yuboradi. Ko'rib turibsiz. Yuqori va pastki qismida 50% dan o'shanaqa oksidlangan lipiddan foydalanganmiz. Ya'ni solishtirib ko'rish uchun nima hodisa ro'y beradi. Demak, zarralarni membranadan o'tkazish uchun umbrella namunalash, ya'ni umbrella sampling metodidan foydalanganmiz. Umuman bu proses biroz sekin bo'ladi, ro'y beradi. Ya'ni mana yuqoridan hujayraga bitta zarra, reaktiv zarra keldi va asta-sekinlik bilan u membrana qismiga o'tadi va membranadan keyin yana suvga o'tib, hujayrani ichki qismiga o'tib ketadi. Buni modellashtirish uchun juda katta vaqt kerak bo'ladi. O'shaning uchun biz modelni sodda qilish uchun bitta sistemada, mana ko'rib turganingizdek, 7 ta reaktiv zarra qo'llaganmiz. Bular bir-biri bilan ta'sirlashmaydi, lekin x va y tekislikda bir-biridan uzoq joylashgan. Bitta modellashtirishda bitta sistemamizda mana shunaqa 7 ta zarrani olib, ko'proq data yig'amiz. Ya'ni bu xuddiki
suv fazasidan membrana fazasiga o'tib, yana suv fazasiga o'tadigan jarayonni bizga mimik qilib beradi. Mana bu zarralar Z o'qi bo'yicha, mana ko'rib turibsiz, Z o'qi bo'yicha 1 nanometr masofada joylashgan, lekin XY tekisligida bir-biridan uzoq joylashgan. Shu tarzda modellashtirishni bajarganmiz va o'sha olingan natijalar asosida erkin energiya profilini chizganmiz mana. Demak, RONS degani reactive oxygen nitrogen species. O'sha reaktiv kislorod va azot zarralari. Endi biz erkin energiya profiliga qarab bu zarralarni ikkiga bo'lganmiz, ya'ni hidrofilik suv bilan yaxshi qorishadigan zarralar, suvda bemalol tura oladigan va suv bilan yaxshi qorishmaydigan zarralar. Bularni hidrofilik zarralar deymiz. Bular esa hidrofobik zarralar. Masalan, suv bilan yog' aralashmaydi, bilasizlar. Suvga yog'ni solsa, yog' zarralari birlashib qoladi. Ya'ni suvdan qochishga harakat qiladi. Umuman olganda, bu zarralar ham suv bilan yaxshi qorishmaydi, suvdan qochishga harakat qiladi, hidrofobik zarralar. Demak, e'tibor bersak, mana bu membrananing bosh qismi. Bu region, bu taraflar suv qism, mana bu ikki taraf. Bu esa mana bu yerda membrana joylashgan. Demak, hidrogen peroksid va H2OH radikallar ko'rib turganingizdek, mana bu qismda eng kichik minimum energiya hosil qilyapti. Ya'ni bu hidrofilik zarralar membrananing bosh qismida juda yaxshi va stabil tura oladi. Endi zarrani membrananing dum qismiga, ya'ni hidrofobik kontentga qarab surib boshlaganimiz sari mana bu markaz kuch paydo bo'ladi, mana qarshilik. Ya'ni bu suvda yaxshi turadi, membrananing dum qismida yaxshi turmaydi, ya'ni u bilan ta'sirlashib man ichkariga kirish uchun tashqi kuch kerak bo'ladi. Mana ko'rib turibsizlar, markazga qarab eng katta markazda kuch hosil qiladi. Bu mana minimum bilan 2 kiloni difference taxminan mana 35 sochun hidrogen peroksid uchun 35 kilojoule per mol kerak o'sha membranadan hidrogen peroksid zarrasini o'tkazish uchun. Endi membrananing 50% oksidlaganimizda ko'rib turibsizlar, bu barrier, erkin energiya barrieri deylik buni, minimumdan maksimumgacha bo'lgan qismni, o'sha erkin energiya barrieri kamaydi. Umuman mana OH radikal uchun kichikroq 5 kilojoule, misol uchun 15-20 kilojoule per mollik barrier bo'lgan bo'lsa, endi bu juda ham pasaydi. Umuman misol uchun OH radikal uchun barrier yo'q bo'ldi desak bo'ladi. Bu bemalol o'tishi mumkin oksidlangan membranadan. Lekin hidrogen mana peroksid uchun hali ham barrier bor. Lekin barrier erkin energiya barrieri kamaydi. Bu degani oksidlangan membranadan ularni o'tish ehtimolligi oshdi degani. Endi hidrofobik suv bilan yaxshi qorishmaydigan zarralar, misol uchun nitrik oksid yo molekulyar kislorod, bular mana ko'rib turibsiz, membrananing bosh qismiga kirganda biroz
barier bor, bir 2-3 kilojoul feromonlik barier, lekin membrananı içiye kirishi bilan ular juda yaxshi tura oladi. Membrananı core deymiz, markazida. Osha membrananı umuman hidrofobik qismida, suv bilan ya'ni qorishmaydigan qismida juda yaxshi tura oladi. Ya'ni mana shu qismni oksidlashi ham mumkin va bemalol hujayraning ichki tarafiga mana o'tib ketishi mumkin. Endi oksidlaganimizdan keyin ba'zi bir lokal kichkina barierlar ham yo'q bo'ldi. Endi buni modellashtirishda mana bu hydrogen peroxide ko'rishingiz mumkin. Suv hydrogen peroxide mana kattaroq ko'rinishda ko'rsatilgan, bu lipidlar, bular esa suvlar. Tepa va pastki qismdan suv bilan qoplangan. Erkin energiya profiliga asosan mana lipidni bosh qismida minimum energiya hosil qilardi. Ko'rib turibsizlar, bu o'sha lipidni bosh qismida yig'ilib qolyapti. Mana modellashtirishning oxiriga kelib, mana ko'rib turganingizda lipidni suv bilan ta'sirlashadigan qismida joylashib qolyapti. Endi hidrofobik nitrogen dioksidni oladigan bo'lsak, ularni minimum erkin energiyasi membrananı ichki qismida joylashgan edi. Mana ko'rishingiz mumkin, modellashtirishimiz davomida nitrogen dioksidni asosiy qismi bemalol o'sha membrananı hidrofobik qismiga o'tib ketdi. Demakki, bu zarralarni zichligini ham ko'rganmiz. Mana misol uchun hidrogen peroksid membrananı bosh qismida asosan topiladigan bo'lsa, eng katta zichligi mana bu zichlik asta-sekin membrananı ichki oksidlangandan keyin membrananı ichki tomoniga qarab harakat qilgan. Umuman bu zichlik profillari ham bizni erkin energiya hisoblagan profilimiz bilan mos tushdi. Xulosalarga keladigan bo'lsak, ya'ni hidrofobik reaktiv kislorod va azot zarralari oksidlangan va oksidlanmagan membranalardan juda ham yaxshi o'tarkan. Ya'ni ularni hujayrani ichiga kirish ehtimoli yuqori. Suv bilan qorishadigan zarralar, reaktiv kislorod zarralari quyidagilar. Ularni energiya barierlari oksidlanmagan membranalarda yuqori, oksidlangandan keyin ularni erkin energiya barieri kamayapti. Bu degani oksidlangan membranadan ularni o'tish ehtimoli biroz oshadi. Demak, fosfolipid membranalarni oksidlanishi hidrofobik zarralarga juda kuchli ta'sir qilmadi. Lekin hidrofilik zarralarda ularni umumiy olib qaraganimizda membranadan o'tish ehtimolini oksidlangandan keyin oshirdi. Demak, bu qilgan ilmiy izlanishimiz reaktiv kislorod va azot zarralarini, ya'ni o'sha plazma asboblari orqali generate bo'lgan, hosil bo'lgan ushbu zarralarni oksidlanmagan va oksidlangan hujayra membranasini o'tkazib ko'rdik va ularni
har birini umuman membranadan o'tish qobiliyatini ko'rsatib berdik. Demak, yana ko'proq ilmiy izlanishlar talab qilinadi. Bu zarralar umuman hujayrani ichiga kirgandan keyin birgalikda turli xil reaksiyalar bo'lishi mumkin. U reaksiyalar umuman boshqa reaktiv zarralarni vujudga keltirishi mumkin. Ular umuman hujayrani membranasida yo bo'lmasa oqsil DNKlarida turli xil oksidlanishlarga sababchi bo'lishi mumkin. Diqqatingiz uchun rahmat. Savollaringiz bo'lsa, kommentlarda yozib qoldiring, javob berishga harakat qilaman. Hamma ishlariga omad, xayr.